Jonima ham teggan shu yer og'darish ham, boshqasi ham. To'g'ri, tovoq nima qilyapti bu yerda? Kimsan, ey? Kimsan? E jimman. Ye. Ruhsan jinmisan? Ha jimman. Hamma jilla kulib chiqaydi chiroq ichidan, san nima yig'lab chiqursan? Mana shu chirog'ingni ichida 300 yildan beri nos suzib turaman. Shunga yig'lashim bilan nima ishing bor? Tez tez menga uchta tilagingni ayt, bajarayman, ketaman. Rostdanmi? Hamsiya, tez keling, man yer ichidan jil topib oldim. Ye, kim bu ey? Yer og'darib o'tiribman, tovoqchani ichidan chiqdi hamsiya. Rostdan. Ha? Tilang tilagingizni bojam. Hamsiya, nima tilak bildirsam ekan a? Kakrasda bitmagan ishlaringiz bormi? Ha? Ana shular tilang, bitirib beradi. Borlig'ini senga o'zim taqdim etay. E, tilagan tilagingiz Yer jigarini sug'urib olyapti hamsiya. Yer Bitmagan ish uyingizni bitiring, ustingizga bir kiyim bosh oling. Nima yeri ham Ey, ey. Ahay, bitmagan ishim shu yerda hozir. Og'darib bering, qani keyin o'ylab ko'ramiz qolganini. E. Men yer og'darib o'ldim. Ikkinchi tilakni ayting, faqat mehnatga aloqador bo'lmasin. Bitta направлениеdan bitta tilak bajaraman. Понятно? Ikkinchiga nima tilasam ekan hamsiya? Bilyat. Ey, mana ayting, bitta zo'r tilagim bor. Sizga ham yoqadi u tilak. Jini man topdim-ku. Ey, Ha, bitta ayting, tamom qaytib aytaman. hamsiyachilik boring bitta ayting siz, uchinchisini man aytaman. Tanam. Hamsiya, qanday? Ko'ryapsizmi tilagimni? Qanday? Kallangiz ishlaydi, man siz shunday ekan, nima qilaman men? Aha, nima qildim? Aka, shuni aytishadi, ikkita aytmaysizmi buni? Ha, uchinchi tilakka bildiring, tamom. Qanday bu ikkita bir xil shartni qilmay, ana tilak qilmaydi-ku bu. Ey, nima qilsangiz shuni qiling. Men tilagim bajardim, ketdim, ketdim. Sog' bo'ling. Menga qarang qanjin. Uchinchi tilagim darrovki hamsiyani yonidagi opadan bitta qila olmayman. Umuman imkoni yo'q. Boshqa narsa, boshqa narsa. Bo'lmasa uchinchi tilagim hamsiyani yonidagi yo'q bo'lib qolsin. Siz g'irt o'zbek ekansiz, a? Nima unday deyapsan? Ha, hamsiyangizni ko'rib bilmay o'tiribsiz. E, sani nima ishing bor? Tilak bajar tamom. Короче, men yemagan qozonda qaynasin. Bir minutda ish hal. Mana. Ey, men tilagim qani? Ritto, ritto, Cito Margarito.